joylama sizlarga hozir bitta ma'lumot haqida yana aytib o'tmoqchiman. Mana qizajonlar, tuxum qo'ygandan keyin nechta qo'ysa, masalan 100 ta qo'yar, 150 ta qo'yar. Bu tuxumlarni 100% hammasi ochilib chiqdi degani emas, qizajonlar. Mana ko'rib turganingizdek, hali tuxumchalarim turibdi, ochilmagan. Mana bular o'zlari uyg'odan bu yoqqa sudirib, mana shunaqa ichida ko'milganini ham chiqarib olishadi. Lekin bunda ko'mib qo'ysa ham bo'ladi bularni. Chiqishi ochilib ketadi. Mana bitta voyla, bular pantarkalar. Aslında hatta nakrak bu koştasam. Mana ko'rib turganingizdek, bular krishkasida yurish yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun ham ovqat berganingizda tegidagi ovqat eski ovqatlarni olib tashlaysizlar-da. Mana qilib yana ustiga ovqat qo'yib qo'yaverasizlar. Kalsiy smesi bunaqa chaqaloqlarga berishingiz shart emas. Kalsiy smesi iloji bo'lsa, kuzatib shu bir oylik bo'lganlarda 25 kun, bir oylik bo'lganlarda bersangiz ham bo'ladi. Nimagaki kalsiy smesi hali bo'lib og'irlik qiladi. 3-3.5-4 santimetr bo'lgandan keyin gamarus yoki dafni bersangiz bo'ladi. Iloji bo'lsa gamarus emas, dafni beringlar. Dafni bo'li yumshoqroq-da bularga. Gamarusga nisbatan mana qizlajonlar. Mana shuna qilib qo'ydim. Hozir men kichkintoy bitta boylani ham sekin-sekin tushirib qo'yaman. Mana sekin-sekin tushirib qo'ysam, keyin bular yana yeyishadi ovqat. Ovqatga mana shuna qilib qo'yib qo'yaverasizlar. Kuniga 2 marta ham beraveringlar, chunki bular tez-tez ovqat yeyish kerak, svej ovqat bo'lish kerak. Eskirib qolgandan keyin sraz olib tashlaysizlar, yana yangi salatni list berib qo'yinglar. Kichkintoylarga faqat salatni listdan boqqaninglar ma'qul. Chunki salatni list yumshoqroq bo'ladi, shirinroq bo'ladi. Bu anaqa boshqa narsalarga nisbatan-da chaqaloqlarga shu ma'qul deb qo'yinglar.